Assalomu alaykum, hojiboy hojilarimiz, hoji akalarimiz, sizlar uchun tayyorladik yangi rebellardan. Xudo xohlasa, sizlar kuzatinglar, biz yangi kanalimiz sizlar orqali yurgizishda harakatda bo'lamiz. Xudo xohlasa, mana to'rt dona ona bolamiz, ikki dona bo'g'oz, bir dona qo'chqorchamiz bor. Ona bolalar, mana bolalarni bir ko'rsatib beramiz. Nima deydi, vaqti g'animat, haligi so'raganlarga chiroyli chiroyli chiqarib berishimiz kerak. Yigitchalarimiz, mana onalari ko'rinib turibdi. Birinchi, ikkinchi qorindan qo'ylarimiz mana. Mana bunisi. Mana. To'rt tishdan qo'ydi. Endi buni uzoq video qilib keragi yo'q. Endi qo'limizdan keyin chiqarib beryapmiz. Bir dona egizak bo'g'ozigacha bor, ikki dona bo'g'ozi. Narxlari 6 300 000dan aloqaga chiqsalar ishlar bitadi. Xudo xohlasa, qo'ylarni chiroyli qilib ko'rsalar xursand bo'lishadi. Olgan akamlar qo'rasi bo'sh akamlar xursand bo'ladigan beringlar. Qo'chqori ham akalarimiz mana joylashvoylar akalar aytganda qorachoy tayyorlab qo'ylarimiz o'ta chiroyli rebellar. Qo'ldan kelgancha 3-4 partiyamiz bor. Bo'yiga ham 90 plyuslar bilan solishadigan 5 dona bo'g'oz, bir dona yigiti. Mana qo'ylarimizni plyus bo'ylarini ham jonivorlarni ushlab ko'rib ko'rsatamiz. Yaqinroq yoritib olib yangi yilga 2026 birinchi o'rinda oladigan qo'ylarimizdan bu xohlasa. Taglari ham naq mana akalarimizga o'zi ko'rinmaydi. Elitni soladigan qo'shimlar ham qo'yamiz. Просто bular aylanaga kirolmay qoldi. Aylanaga kirsa boshqacha bo'ladi qo'ylar. Mana buni aytdi. Ona bolasi bor, bularga qo'shmasa yarashmas. Mana ona, hop keyin mana bola ham. Bola ham o'ta bo'lak. Bu ona yana mo'jiza tug'ib beradilar shu kunda. Xudo xohlasa. Narxlari o'ta chiroyli, o'ta bizni kanalimizda boshqa kanalimizga qaraganda endi narigilarni chiqaramiz, o'zimizniki. O'zimiznikilar narxi 6,5 milliondan bir joyda kim so'rasa ketaveradi. Aloqaga chiqsalar xayri bor yana. Biz ukalarimiz, hojibolarimiz aytganimizdek, Tilizorda solib, ko'rib oladigan reverni o'ta chiroyli tayyorlab qo'ydik. Chunki 2026 ni yangilik mana janavor bag'iga yaqinlatdi, hamma yog'i bola janavor. Bag'i ham naq. Yangilik qilmasak bo'lmasdi mana. Tishi ham mana endi 3-qorinda. Egizchi zakazchilarga. Mana bo'nchoq ko'z bolasi ham yonida. Kiyimlari ham bor. Yangilik elitli sor bo'g'ozlarimiz. Mana qo'ylarimiz. Mana bu yerda elitli mana birinchi tug'ishga olaman degan ekan. Hamma yog'ini yaqinroq qo'yib beringlar. Endi buni qisqacharoq chiqarib berganimizda bu yerda tug'ib qo'yadiganlari hammasi bir-biridan naq. Mana yo'lchi o'yigacha tayyor. Mana yo'lchi o'yi tayyor. Bir-biridan. Ziyo. Endi oxirgi videoga, oxirgi reberimizga qattiqlik qilish yo'q. Chiroyli qilib chiqarib beramiz. O'zimiz doim aytganda obuna bo'lgan akalarimizga, like bosgan akalarimizga 150 ming emas, 200 mingdan xayrlab beramizda, chunki obuna bo'lganlarni ko'rishimiz kerak. 5 milliondan chiqarishimiz kerak. 5 milliondan chiqarmaymiz, oxirgi reberimizga obuna bo'lib akalarimiz aloqaga chiqsin, 100 mingdan o'tib beraveramiz. So'rasalar bo'ldi. Aloqaga chiqqan ekanlar yana o'tib beraveramiz xayr ichida. Akalarimizga aytganimizdek, videoni ko'rmagan akamlardan qattiq xafa bo'laman. Kechayu kunduzi 24 soat aloqada biz. Bizni yangi kanalimizda bo'ladi. Akbarjon arzonchi degan qayerda qoladi unda? Yurakdan bo'lmasa yurakdan like bosinglar aka, 24 soat aloqada. Mana rebellar o'ta qattiq chiqib beraveradi.